Dargohida qabul qilsin. Mana bugungi kunlarda Ramazon-i Sharif ichra yashab, 3-chi kunida turgan ekanmiz. Boradigan nonishtalarimiz yo'q. Alhamdulillah hammamiz ro'zadormiz yoppasiga. Shu vaqtlarda iymonlashuvlarimizni yanada ko'paytirsak degan maqsadlarimiz bor. İmam İbn Cevzi rahimahullah aytadilarki, Ramazon-i Sharif mu'minlarga qanday ham bayram bo'lmasin deydi. Nimani duo qilsa ijobat bo'ladigan oy. Yomon amallar bartaraf etilishligi oson bo'ladigan oy. Gunohlar yelkadan ag'darilishligi nihoyatda qulay bo'lgan oy. Mana shu oyda demak, savoblarimizni yanada ko'paytirib olishlikka. Bu joydan chiqqanimizda ham, joylarimizda ham, ulfatlashganimizda ham birov bilan iymondan so'z qotsak, bilimimizni oshirishga harakat qiladigan bo'lsak, inshaalloh darajatlarimiz yanada ziyoda bo'lib boraveradi. Namozdagi sunnat amallar haqida gaplashishligimizni bir necha kishilar taklifini qilishgan edi. Uzoq suhbat bo'lmasin uchun bomdod namozining sunnati haqida gapirib o'tmoqchimiz. Keyingi namozlarda ham Alloh yetkisa agar shu ko'rinishda ish olib boramiz. Tongda bomdod namozini o'qilganga qadar va bomdod namozi o'qilganidan keyin, ya'ni bomdod namozi deganimizda farzini nazarda tutamiz. O'qib bo'linganidan keyin kun chiqqunga qadar hech qanday 2 rakat sunnatidan tashqari sunnat o'qib bo'lmaydi. Ya'ni tong otgandan quyosh chiqib bo'lganga qadar 4 rakat namoz o'qisa bo'ladi xolos. Shu 2 rakat sunnat, 2 rakat farz. Mana shu 2 rakat sunnat, mana peshinda ham sunnat bor, to'g'rimi? Asrda ham gaplashamiz, nasib qilsa, asrda ham sunnat bor. Shomda ham sunnat bor. Xuftonda ham sunnat bor. Mana shu kunlik o'qiladigan sunnat namozlarini ichida eng dalili kuchlisi, eng kuchli sunnat hisoblangani bomdodning 2 rakat sunnati hisoblanadi. Bu haqda payg'ambar alayhisolatu vasallam nima deganlarki, buning dalili o'ta kuchli bo'lsa. Eng avvalo sunnatni ta'kidlangan degan maqomga ega bo'lishligi o'sha sunnatni payg'ambar alayhissalom davomli qilganlari bo'ladi. Bu sunnatda shu qadar bardavom bo'lganlar. Hatto muborak o'zlarining hatto harakatlari bilan ifoda etib berishlaridan tashqari, ya'ni namozlarida shunday bo'lgan. Oysha onalarimiz, boshqa onalarimiz payg'ambar alayhisolatu vasallamni shu sunnatdagi bardavomliklarini aytib berishgan. Darvoqa bu sunnatlarni uyda o'qib chiqqanlar, hujra-i saodatda o'qib chiqqanlar. Shuning uchun hamma odamlar emas, onalarimiz bilishadi buni demoqchimiz. Buni davomli o'qiganlar payg'ambar alayhisolam. Va bu haqida ikkita muhim hadis sharifni marhamat qilganlar. Birida garchi ustilaringizdan otliqlar bostirib kelayotgan bo'lsa-da, bomdodning 2 rakat sunnatini qoldirmanglar deydilar payg'ambarimiz. Boshqa bir hadis sharifda payg'ambar alayhi salovatu vasallam bomdodning 2 rakat sunnati yer u osmonlar va ularning ichidagi narsalardan ham afzaldir dedilar. Bunga beriladigan savoblarni, ajrlarni, hasanotlarni nihoyatda cheksiz ekanligini bilishligimiz mumkin. Bu biroz tushunishligimizga halol berishligi uchun manbasi bilan bir gap aytamiz. Doim aytishga harakat qilamiz. Mana birov keldi. Jamoatning savobini olaman deb shosha-pisha keldi. Sunnatni o'qib olmagan endi. Bomdodning 2 rakat farzi tugab qolay deyapti. O'zim sunnatni mi o'qib olay? Payg'ambar alayhisalom shu gaplarni aytganlar bu haqida. Shu sunnatni o'qib olay desa farz tugab qoladi. Jamoat tugatib qo'yadi. Shunda nima qiladi? Shunda jamoatga ergashadi. 2 rakat sunnat qolib ketadi. Hakimul ummat, ummat tabibi degan bir nom olgan dunyo ulamolari e'tirof etadigan hindistonlik Ashraf Ali Tahonaviy degan bir ozod o'tganlar. Shu kishi o'zlarining Bahishli Zuyur degan kitoblarida aytadilarki, shu tariqa biz yuqorida aytib o'tganimiz ko'rinishida sunnat qolib ketdi. Shu sunnatni o'qib qo'yiladimi desa o'qiladi degan. Qachon deyilsa o'shanda ham kun chiqqungacha emas deganlar. Kun chiqib bo'lgandan keyin o'qiladi deganlar.
Şu zuha namazı okup buladıkken bir vakit. Kuyaş kütarılı bir neyse ya iki neyse bugün geçe okup buluş gerek. Bana şimdi. Her bir ibadetini aslında kaldırmasızlıkla hareket kılıçlık gerek. Bunlar o şey acırlarına iyi bular mükemmel deyip ümit bilen kılınadığı hareketler hesaplanadı azından.